Yaratıcı hakemler yeni efirde. Korsatuvunu başlaştan aldın, men sizlerden yozgi tatiliyle qanaq o'tayotganini so'rab olaman. Xo'sh, Muntazaxon, sizde yozgi lagerlaringiz qanaqa ketyapti? Men lagerga bormadim. Yozgi ta'tillarim juda ham yaxshi o'tdi. Eshitim bo'yicha issiq tarz yeb qo'yibsiz. Issiq tarz yeganingizdan keyin ahvolingiz yaxshimidi? Yo'q. Sal azgina yomon edi. Qornim og'rib qoldi. Uyda yotdim, dam oldim. Ha. Xo'p. Demak, siz lageriz kuni bo'yi yotish bilan o'tdi, shundaymi? Ha. Sizda chaqijon? Men sizni syomkalaringizdan lagerga ham bora olmadim, dam ham ola olmadim. Voy, voy, syomkamiz yaxshi ham haftada bir marta bo'ladi-ya. O'zi bugun ketishim kerak edi, syomkadan chiqib ketaman. Xo'p. Xo'p, Kamronbek. Men chetelga borib keldim. 10 kunga mazza qilib otalarim bilan borib keldim. Endi hozir aeroportdan shu yoqqa to'g'ri kelaman. Qaysi davlatga bordingiz aytgancha? Chetelga. Nomi bor, turishi borgan joyingizda? Dubay. Mazza qilgandirsa. Klipni oldingizmi? Klip olmadim, yangi kliplarni reja qildim. Zaraxon oxir uli oilaviy dam olishga borishibdi-ku. Ha, aslida sizni ta'tilingiz qanaqa o'tdi? Mana ta'tilim yaxshi bo'ldi. Bir marta Qo'qon shahriga borib keldim. U yerda mazza qilib, buvam, dodamlarni ko'rib keldim, dam olib. Demak, sizni ham ta'tilingiz yaxshi o'tdi. Xo'p, sizchi Zaraxon? Meni ta'tilim o'ziga mos, ham zo'r. Yozda boshlanishi bilan men tug'ilgan kunim bo'lish kerak edi. Tug'ilgan kunimdan bir haftacha oldin tog'am menga mushikcha podarka qildi. Kichkina edi, hozirgina katta bo'lib qoldi. Necha yoshda? Yoshini bilmayman hali. Hali kichkina, oylik bo'lsa kerak. Faqat men tug'ilgan kunim ham bo'ldi. Nega chaqirmadingiz tug'ilgan kuningizga bizani? Chaqirgim kelmadi. To'rt yerdi. Oila davrasida o'tdim. Mayli, mayli, xo'p. Mana sizlarni ham yozgi ta'tilinglarni bilib oldim. Endi esa klipni muhokama qilamiz. Faqat sizlarni tanishtirib olib, Yoqubjon, agar hozir gapimni gapirmaganimda, bizchi deb qolardilar. Xo'p. Muntaza, kimlar bo'yicha dizaynerimiz? Zaraxon, raqs ustasi. Yoqubjon. Yoqubjon, bastakor. Aslida musiqiy muharrir. Kamronbek, klipmeker. Va men Kamina, Latisha. Xo'p, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Bugun qanaqa klipni muhokama qilishimizni bilasizlarmi? Xo'sh, o'zidan boshqa kim bilardi? Endi aytaman. Bugun biz Botir Qodirovni Mazzami degan qo'shig'iga ishlangan klipni muhokama qilishga yig'ilganmiz. O'sha klip ham Kamronga atalgan bo'lsa kerak. Xo'p, endi tez-tez boshlay, men lagerga kech qolmayman. Voy, lager kechqurun bo'lsa ham bo'lar. Xo'p, klip qo'yib yuboringlar. Plyajda yurganda qay yuribdi-yu qizim. Voy, bu mana bu chiroyli kiyimapti. O, Botir aka birinchi marotaba komediya janrida optilarmi klipdi? Botir aka qaysi joyda olgan? Tushunmadim. Oldim faqat dutor bilan chalardilar qo'shiqlarni. Voy, anu qizni ko'zdi narsa suvaptimi? Botir aka boshdagi bali qiz bola yo'q. O'g'il bola bo'lsa yarashmaydi. Har doim Instagramda xotin bo'lib chiqadi. Ha, rostdan ham. Botir aka komediya janri juda ham yarashar ekan. Har kuni har doim qayg'uli aytishdan ko'ra komediya ham aytib turishdi. Botir akaning o'zi ovozlari yaxshi-yu. Orqadagi bolalari yaxshi o'ynamapti, repetitsiyalarni chaqirishmapti. Kimdan bo'lsa o'zimizni zamonada o'ynagan raqs. To'g'risini aytsam, bular raqs tiyotilmaydi. Kameraning ortida bitta ustoz turadi, raqs ko'rsatib turadi bular. Bolalar bir xil kiyinsa bo'lardi-yu. O'sha har xil. Hammasi har xil. Bu bola o'zimizning zamonada kiygan o'shancha. Sportchi orqa tiyalarini qaq uch kiyimi kiygan. O'sha hamma bir xilni qaytarayotgan. Bolaga ham o'xshab ketar ekanlar bular. Bittasi bu yoqqa qilsa, ikkinchisi u yoqqa qiladi. Shu Botir aka qayerda olgan? Usti tagidami? O'sha qo'shiq xuddi zamonga qarab o'zgaradi. Bu qo'shiq ham o'zimizning zamonga qarab aytilgan. Klipga ahamiyat bergan bo'lsanglar, faqat klip 3 ta joyda olingan. Bitta. Uchta.
Bittasi mana bu yoqda, keyin orqada bitta fondni olish. Mana shu garajdagi dekoratsiyalarni ham bir ikki kundan qilishgan bo'lsalar kerak. Nega qiz yuribdi-da? Ular mazam deyapti. Nega? Nimadir yesa, muzqaymoq yesa, rasmini yaxshi qo'yibdi. Agar Zaraxon bo'lsa. Toshkent City doyammi? O'zi buni ustozam yaxshi ustoz. Orqada turib o'rgatmayapti-da. Undan ko'ra bolalar hammasi o'rganib bo'larmidi? Hozir orqadagi bola adashyapti. Ahamiyat berdinglarmi? Men bu bola sumka bilan chiqdi. Ha. Abamni qali taqibdi-da orqasiga. Ana, ko'rdinglarmi? Men orqadagi bola ustoz ko'rsatsa ham nimcha orqada qolib ketyapti. U bola menimcha birorta sport klubiga borsa kerak. O'shandan qaytayotgan bo'lganda. Qiz bola o'g'il boladan zo'r o'ynardi. To'rsini aytsam, raqsini o'zim yodlab oldim. Raqsi juda oson raqslar ekan. Bu sport raqslari desa ham bo'ladi bu. Faqat bitta raqsi. Faqat yaxshi qilyapti deb bilaman. Bu narsani ko'rsanglar, men o'yla qoya tushmadim. Orqada. Voy, Michael Jacksonmi bular? Menimcha hammasi mashu parkda olishadi raqslarni. Nima deb yozib berdi? Bilmayman. Bilmasam, men orqamdan yurmanglar deb yozib bergan bo'lsa kerak. Qiz bolaligi ko'rinib qoldi. Yonidagilar xursand bo'lishini qarang. Hozir agar mazami? Mazza. O, meni orqamdan yurish mazamni yozib ketsin. Voy, bo'ldi, klipimiz ham tugadi. Xo'p, mana klipimiz tugagan bo'lsa, endi men sizlardan bir fikringizni so'rab olaman. Xo'sh, Sarohan, sizning fikringiz? Mani fikrim, birinchi bo'lib qiz haqida gapiraman. Qiz o'g'il bola bo'lgani bo'shmi yarashmaydi, Instagramda ham ash chiqsa, obbo deb boshqasiga o'tkazib yuboraman. Chunki mana xotin bo'lsa, bir chiroyli xotin bo'lib chiqmaydi, qoshlarini bir nimadir qilib bo'yab oladi. Menga yoqmaydi o'sha qiz. Keyin nima hamma bir xil kiyim kiyibsa o'lib qoladimi? Yoki boshqacha kiyim kiysa, har bitta uchta joyda ham bir xil kiyimda e'tibor bergan bo'lsanglar. Masha, kel, bolalar raqsda o'tilmayapti. Masha bolalar raqsda o'rganmagan, ustoz o'rgatib turgani ham bilim turibdi. Chunki mana bog'chamda mashna qilardi. Ustozim orqada o'rgatib turardi, yotilmagan bolalar uchun. Lekin men raqsda har doim o'tilardim. O'shanchidan raqs ustasi bo'lgandirsizday. Xo'p, sizga demak klip yoqmadi, shundaymi? Xuddi shunday. Ha, endi siz zo'r ekansiz-da, bildik. Yoqubjon, siz o'zingiz sozandalaringiz haqida gapiring. Mana fikrimga qo'shilmang. Jimilar bo'ldi. Xo'p, Muntozaxon, sizga klip yoqdimi, yoqmadimi? Menga klip yoqmadi, chunki qiz oyog'ini osiltirib yuribdi-da, nima emasdi? Mazza. Ne mazza deyapti? Muzqaymoq yesam, nimadir yesa mazzami bo'lardi. Yoki plajda olsa to'g'rimi? Ha. To'g'ri. Ushanchun, men bitta narsani klip tushundim. Kim anasini menimcha anu bola ketidan yurganda senga mazzami men bilan tanishishni yozgan bo'lsa. Yoki o'sha qizda akasi borligi uchun orqasidan yurma degandim. Agar hozir akasi bo'lganda ko'zni ko'kartirib qo'yishi aniq. Ha, o'shani tushunmanman de Zaraxon. Keyingi safar sizdan so'raymiz. Urushmaylik, iltimos. Bularga bir taklif ham beraman. Gapiring. Xo'p, bo'ldi, fikringiz tugadimi? Klipingiz yoqmadi, to'g'rimi? Xo'p, hammaga klip yoqmagan bo'lsa kerak, Laysa. Sizga klip yoqmagan bo'lsa yaxshi. Xo'p, aslidan sizga chi klip yoqdimi? Ha, menga klip yoqdi. Botir Qodirov ustoz san'atkorlar. Birinchi marotaba komediya janrida optdilar. Hadib qayg'uli olishdan ko'ra komediya ham olib turish kerak. Orqadagilari yaxshi, dekoratsiyalar bo'ladi. Hammasi yaxshi. Sizga demak klip yoqdi-chunay? Lekin bir xillik bo'lib qolgan. Shu joyi, shu taraf yoqmadi. Sizga chaqibdi? Menga klip yoqdi, chunki zo'r. Gapirib oling, xo'p. Menga klip yoqdi. TikTokdagi ba'zi blogerlardan Botir Qodirov aka yaxshi aytganlar. Botir Qodirov yaxshi aytganlar. Ayniqsa menga yoqqan tarafi Botir Qodirov aka shunday ashli aytayotgan paytlarida Sherali Jo'rayevga o'xshab ketdilar. Yomonlikka o'xshatdim. Sherali Jo'rayev? Menga yoqmagan tarafi sozandasi yo'q.
Har doim shunaqa. Har doim. Xo'p, sozandasi yo'q. Ana u qizam umuman o'g'il bolaga o'xshamagan. Xuddi parik-marik hamma narsasi bilinib turibdi. Endi u qiz bolada, qiz bola bo'lsa ham o'g'il bola bo'lolmaydi. A, Grimcha o'xshatish kerak. Lekin shuni tan olish kerak, ularni aktyorskiysi kuchli. Kuchli emas. Tanishingiz bo'lgani uchun shunaqa deb yozgan bo'lsangiz kerak-da. Tanishimmas, lekin u meni. Men uni ko'rganman ko'chalarda. Blogerlik qilib yuradi. Bu yerda haqiqatni gapirishimiz kerak, ko'chani o'ylabmas. Unda o'zingiz ham ko'chani o'ylab gapirasiz. Ko'p ko'chada ko'rganman deb. Ha, ko'chada ko'rib blogerlik qilib yuradi-yu. Ha, bo'pti. Bu yerda bitta sizning fikringiz emas, Kamron ham fikri kerak bizga. Xo'p, Kamron bilan gapiring. Menga klip yoqdi. Bu yoqqa klipmeyker qaradimi, qaramadimi? Klipmeyker qaramadi. Toshkentda olmasdan boshqa joyda chetildami olsa bo'lardi-ku. Masalan, Dubayda, to'g'rim? Olib kelsa bo'lardi. Keyin bitta narsani bilsanglar, qiz bola o'g'il bolaga o'xshab maytiga kiprik yopishibdi. Yopishtirib qo'ydi. A, qiz bola-ku, qiz bola bo'lgan. O'g'il bola nimaga o'ylayapti? Bilasiz, ha? Endi kiprigini kesib tashlamaydi o'g'il bola rolini uchun. Mana Asiddin bekkam ko'zi uzun, kiprik qo'ymagan yo'q. Ko'zi uzun? E? Zo'r savol bo'ldi ku, ko'zi uzun bo'lsa. Kiprigi uzun, xo'p bo'ldi. Klipdan yana nimalar topdingiz klipdan? Klipdan keyin ani joyini tushunmadim, qayerda olgan, Mustami yoki boshqa joydami? Mosta olgan bo'lsa kerak, bilmadim. Yoki mashinalar turadigan joyda olgan bo'lsa kerak. Siz olmaganmisiz bu klipni? Biz o'yladik, siz olgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, Kamronbek olgan. Buni ham tanishingiz olgan. Agar Kamronbek olganda yoki qanaqadir chet ellarda olar. To'g'rimi, Kamronbek? To'g'ri. Tanishingiz olgan bo'lsa kerak. Ha, bo'pti, bo'pti. Sizga klip yoqdimi, yoqmadimi? Menga klip yoqdi. Yoqdi. Layza xonim fikrlarini eshitamiz. Hamma gap bitib qo'yishdi. Yo'q. Hammaning fikriga qo'shilaman. Yoqdi, yoqmadi. Menga klip yoqdi, to'g'risini aytsam. Faqat bitta tarafi yoqmadi. Ana u qiz o'xshatmayapti yurishlarini. Qiz bo'lgandan keyin nozlanib yurish kerak o'g'il bolaning yonida. O'shaning uchun qiz bola nozlanib yurishi bilan chiroyli bo'ladi. Menga shu joy yoqmadi. Keyin masalan qiz bola nimaga plyajda yurganda ham o'xshab uzun anaqa kiyibdi. Nimasi? Shlyapa. Nimaga bu shlyapa kiyganda o'xshasiz? Quyosh ko'kuchi shlyapa kiymasa burni qona banisada tushib qoladi-ku. Mana ukam banisaga tushib qoldi. Bir kun shlyapasiz chiqdi ko'chaga. O'shaning uchun siz ham shlyapasiz chiqmang. Men chochim buzmasligim uchun men shlyapa kiyolmadim. Shlyapa kiyganimda ham yoqimdi. Baqirtasan, e? Fikrimga qo'shilmasdan kim o'tirsiz, bo'lmaydimi? Bo'ldi, Zarixon fikrini davom ettirmasin. Agar hozir shlyapa kiygandi, bir cho'skam buzilib ketardi, mana jingalilarni ham zo'rg'a qildim. O'zingiz qildingizmi? Yo'q, o'zim qilmadim, lekin buzilib ketdi. Mana boshida kichkina bo'lib qoldi. Men cho'zib o'tirdim. Ana, tan oldilar, tan oldilar ishlarini. Yo'qdi, yo'qib jon. Bitta gapim qolib ketuvdi, shuni aytib qo'yaman. Men esa suvga chuqur qorayib ketdim. O'shaning uchun menga o'xshab oppoq bo'lib yuringlar-chi. Siz grim qilgansiz-da? Grim qilmaganman, tabiiy shunaqa. Sahnani qilib ketasan. Ha, yo'qib jon, o'zingiz sahnalarga chiqayotganda grimingiz qilib chiqasiz-ku. Men grim qilmayman. Hozir ham pudra surmagansiz-ku yuzingizga, men ham ko'rdim. Men faqat sochimni qilganman, bo'ldi. Voy, pudrani kim surdi? Burada hiç kim sürmedi? Bana Asliddin, tabi oppoq. Pudra sürmeydi ki. Bana mı? Bana pudra sürdü yandı. Ben o zaman tabi çıralıyım. Bana yana bitten her ses yokmadı. O kız bir kere oğul bana yoksa kiyinipti. Şunu sümen yokmadı. O blogger şuna kalkılıp çıkadı. O şuna kası bilen kutadılgan halıklar. Sanat korlayın. Ben bloggerlerini olasın. Yo, mana siz ham raqqosa bo'lib ko'tarilgansiz-ku, to'g'rimi? U ham blogger bo'lib ko'tarilyapti. Yaxshi bo'lib ko'tarilsa bo'ladi-yu, masalan. Shuncha qizlar ko'tarilgan blogger bo'lib. To'g'ri, masalan, shirin-shirin ovqatlar qilib ko'tarilsa ham bo'ladi-yu. Laysa, endi uni unaqa zavod yo'q ekanda. Uyda ham qilsa bo'ladi-yu, masalan.
yoki shokoladlarni qilish o'rgatsa bo'ladi. Xo'p, o'g'il bola bo'lib yurmas. Bo'ldi, Zarixon, Komronbekchi meni yonimda. Endi. Bitta yoq qo'yib yubordi, gapiryapti, gapilardan gapirsin. Mana bo'ldi, Komronbek. Hamma kim o'tirsin, o'g'il gapirsin. Shu qiz bola sochi o'xshamapti. Parik qopdi. Chunki parikda to'g'ri. Endi sizdagi parik ekan. Aniq sochi tepaga chiqib qopdi. E'tibor berdinglarmi? Ana qizning sochi Komronbekning sochiga o'xshar ekan. Lekin u qizda Komronbekka o'xshagan ko'p jingali emas. Unga unda jingalilari o'ziga yarashadi. Meniki pastroda, a uniki teparoda edi. Uniki sildi jingali, uniki tabiiy jingali. Uniki tushib ketgan jingali. Tushib ketdi. Bitta yoqib jonga yoqsa bizaga yoqmaydi. Bizaga yoqsa yoqib jonga yoqmaydi. Yoqubjon bir taraf, har doim bir taraf. Bo'ldi, xo'p, endi baholaymiz. 5 ballik sistemada. Kimdan boshlaykin? Zaradan boshlaymiz. Xo'p, Zara. 3 qo'yam. 3. Xo'p, lekin Botir Qodirovga yarashmaydi bu baho. Bloger uchun 3 qo'ydim, Botir Qodirov uchun 5 qo'ydim. Bo'ladimi? Ha. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana Botir Qodirov uchun 5, u qiz uchun 2. Ke. Qiz bechara xo'rlanib ketdi. Qizga rahmim kelyapti. Xo'p, siz tanishingiz bo'lsa xo'rlanmaydi. Xo'p, sizchi Komronbek. Botir akaga 5, qiz bolaga 1. Yoqubjon, davay. Menga Botir aka uchun 5, ana qiz uchun 1. Hozir men o'ylab o'tirdim, hozir yoqubjon o'sha qiz uchun 0 qo'yib qo'ysa kerak edi. A, 0 mamin orqasida-da. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Zanam so'radim. Endi Botir Qodirov uchun 4, qiz uchun 1. Sizga klip yoqdi-ku, nega 4 qo'yapsiz? Botir Qodirov uchun yoqdi, qiz bola yoqmadi menga. Botir Qodirov yoqqani uchun 5 qo'yishingiz kerak. 5im yo'q-da. 5 yo'q-da. Mana men berib turaman, pulni berarsiz. Voy! Shuni ham prokatga beradi odamlar. A, aytgancha yoqubjon, nima G'ulomjonni kimni kiyib kelmadingiz? Ha. Ha. Men senga hozir ko'zim tushib qoldi. Buni men to'ydan kelyotuvdim-da, o'shancha. Ey, hozir lagerdan-da, hozir to'yda. To'ydan kelyapman, lagerga ketaman. Yoqubjoncha to'y deyaverasiz, xuddi katta odamlarga o'xshab gapirasiz. Ha, rostdan ham. Hali bog'chaga maktabga chiqmagansiz-ku? To'yga balo bormi sizga? Ha, borib turaman-da, 1-2 so'm berishadi. Boshlar chiqmasa ekan-da to'yda. Menimcha ish puli tangali. Endi bo'ling, Laysaxon, tez-tez ko'rsating. Har damgi deb bahoyim meni 5. 5 qo'ydi. Sizlar o'zi hamma 2ni 1ni 3 top qo'sh kerak ekan. Sizlar faqat 5 qo'ydingiz. Eshitdinglar. Lekin ana boshda taq-tuq-taq-tuq qilib chiqqan qiz uchun bir bor, ikki bida bor, bir berib turinglar. Birim yo'q. Menda. Mana bir. O'sha taq-tuq. Olib kesib tashlaysizlar. Bo'ldi ana. Tugadi. Nima tugadi? Tugadi. Xo'p. Botir Qodirov aka, bizda tugadi, ketdik. Botir Qodirov aka, mana baholarimizni ham ko'rib oldingiz. Keyingi safar yana mazzami degan qo'shig'i ikkinchisini chiqading, biz kutamiz. Zora bunisi yaxshi chiqib qolsa, endi bunga ham 5 qo'yamiz. Kevani bolalarga iltimos raqsni o'rgatinglar, iltimos. Mana mashq qizga yuzini kattaroq qilinglar, mashq qizga talab qiladilar. Xuddi jamoaga o'xshab mazam-mazamni ikkinchisini chiqarish. Kiyimlarni ham o'zini kiyimini kiysa hamma har xil kiymasdan, hamma bir xil kiysa. Kiyimini kiyim kiysa. Iltimos, iltimos. Ko'rsatuvimiz vaqtidan o'tib ketdi, tugatishimiz kerak. Xo'p. Jajji hakamlar, qani endi vaqt ko'p bo'lsa. Jamoa gap qolib ketdi, e'tibor uchun. Orqada ustoz bo'lmasa o'rgatardi. Ha, xo'p. Qadirda ham orqasini men bilaman. Chunki bitta bola adashsa, demak uni ustoz ko'rsatayotgan bo'ladi. Raqsni yodlab olsin. Bo'ldimi? Tugatveringlimi? Bo'ldi, tugatvering, Layzaxon. Jajji hakamlar ko'rsatuvi ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizni sizlar bilan rostik gaplashgimiz kelyapti, suhbat qilgimiz kelyapti. Lekin kechgacha bo'lsa ham gaplashaveramiz. Lekin vaqtimiz chegaralanganda jajji asal shirin toy bo'lamiz. Hop, tez. Hayır!